Assalomu alaykum, hurmatli Insta do'stlar, qadrli Makler Shunbay kanalini baqlab boruvchi aziz do'stlar. Kunlaringiz kevilli hamda omadli o'tuvini tilab qolamiz. Ramazon oyi hammangizga muborak bo'lsin. Yaxshi o'ylagan iygilikli ishlaringizni amalga oshsun tilab qolamiz. Shimbayning Oktyabr degan yerini taniganlar bir layk bosib qo'yamiz. Oldin turib ketganlar, hozir turuvchilar, Oktyabrni sog'inganlar bir layk bosib ketamiz. Tsentrdamiz. Oktyabrning shunday zo'r imorat sotiladi. Bahasi 200 million. Kelsangiz qaytamiz deydi. 2 qavatli. Birinchi qavatda shunday birinchi eshigi non sex bo'lgan oldin hozirda shu arendaga olsangiz da bo'ladi yoki общий imoratning barlig'ini 200 millionga sotib olib, o'zingiz xohlagan biznesingizni, xohlagan o'yingizdagi жұмысларыңызды осы жерде алып барсаңыз болады. Сатып аласыз, арендаға тұрғандар ham бар қазір осы жерде. Оқу курслары, яғни басқа да магазин үшін арендаға алып қойғандар бар. Сатып алсаңыз, арендаға тұратын адам іздеп жүрмейсіз. Көріп тұрғаныңыздай кеңшілік. Сатып алсаңыз, осы жаңағы көріп өткен havo суытқыш та сіздер үшін сауға есабында таслап кетіледі. Зор жерлердің бірі Октябрьдің центрі. Бұл жер қазір оқу курсына арендаға алып қойған екен. Екінші қабатына өтеміз. Екінші қабаты солай басланады. Осы текшелеріміз арқылы екінші этажға көтерілеміз. Көріп тұрғаныңыздай зор, ажайып, ремонтларына гәп жоқ, таза халатта болып тұрыпты. Айналары аквадан, ремонтлары зор, жақсы халатта. 200 миллион, келісеміз, қайтамыз деген гәп айтылып жатырыпты. Төмендегі номерлерге байланыса бересіз. Төбеде осындай бір үлкен холл болады. Бұл жағында екінші, бірінші кабинасы болады. Айналары хаммесі пластиктен, аквадан құрылған екен. Бұл екінші кабинасы болады. Зор, ажайып, кеуілдегідей. Сатып аласыз, өзіңіздің бизнеслеріңізді сол жерде жүргізе берсеңіз болады. Ықшам, зор, бағасы да қолайлы баға. Осы имаратымыздың алдында бұл магазин сатылады. 65 миллион, келісеміз, қайтамыз деген гәп айтылып жатырыпты. Арендаға беріп қойыпты қазіргі уақытта. Октябрьдің ең алдыңғы магазиндерінің бірі. Зор, ықшам, мінекей қожалық продукты өнімдерін сататұғын магазин. Төмендегі номерлерге байланыса береміз. Сатып алу үшін 65 миллион, келісеміз, қайтамыз деген гәп айтылып жатырыпты. Барлығы осы барлығын сатып алу үшін осы төменде көрсетілген телефон номерлерге байланыса бересіз. Магазиніміздің артқы тарапында 4 сотиклі магазин үшін, имарат үшін сатылатұғын жер план бар, үйдірілген 8 миллион айтып жатырыпты. 4 сотик, келісеміз, қайтамыз. Бұны да сатып алу үшін төмендегі номерлерге байланыса бересіз. Маклер Шымбай каналын бақылап барудан алысласпаймыз. Арзан жайларды, арзан имаратларды тауып беруді давам етеміз. Бізді бақылап баруда давам етің.